Hayotingizni tubdan o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, eng kichik odatlardan boshlashingiz kerak. Oddiy saqich chaynashni tashlashingiz kerak. Shunchaki shakarni kamaytirishingiz kerak. Shunchaki oz-ozdan yurishni boshlashingiz kerak. Shunchaki oz-ozdan 10-20 minut ertaroq uyg'oning. Shunchaki bir kunda o'zgarib qolmaydi hech nima. Oz-ozdan davomiy bo'ladi. Ko'nikma hosil bo'ladi. Asta-sekin bu odatga aylanadi. Tirik organlarda hammasida refleksiya bor. Masalan, uy hayvonlari ovqatga chaqirilsa refleksiya orqali bilishadi. Shu refleksiyani o'z organizmingizda qo'llang va shunda qat'iy turing. Bir kun ham buzmang. Xuddi Ramazonda ro'zani buzmay tutamiz-ku, xuddi shunaqa. Eski odatlarni sekin-sekin yo'qotib, o'rniga kerakli, foydali odatlarni o'rnatishimiz kerak. Shu orqali hayot tubdan o'zgaradi. Dunyoni o'zgartirmoqchi bo'lsang, avvalambor o'zingdan boshlashing kerak. Aurasi kuchli bo'lgan insonlar atrofiga faqat pozitiv energiya tarqatishadi. Aurasi kuchli bo'lgan insonlarni kichkina bolalar yaxshi ko'rishadi. Aurasi kuchli bo'lgan insonlar kirgan do'konlarda xaridlar ko'payib ketadi. Aurasi kuchli insonlarga yirtqich hayvonlar hujum qilishmaydi. Aurada kuchli insonlar nimani o'ylashsalar tez amalga oshadi.